Assalomu alaykum hamma hammaga. Mana bugun yana bitta obyektimiz sotuvga chiqdi. ЖК Golden House, Mirobod rayonida. Marhamat, tanishinglar. Golden House tomonidan qurilgan o'z makon дом lariga tashrif buyurganmiz. Bu дом larimiz umumiy 16 qavatdan iborat. Biza 11 qavatda joylashgan 65 kvadrat metrli obyektdamiz. Ko'rishingiz mumkin, xonadonga kirib kelishimiz bilan o'ng qo'lda shunaqa studiya formatda oshxonalarimiz joylashgan. Oshxonadan chiqishimiz bilan o'ng qo'lda мастер спальни, chap qo'lda детский спальни и bu uyimizning eng afzal tarafi санузел lari alohida qilingan. Burning like embers, falling tender, longing for the days of no surrender years ago. Ushbu ko'rgan xonadoninglar 135 ming dollar narxlanyapti. Bu lokatsiya hamda bu remont uchun ajoyib narx. Недвижимость da oldi-sotdi masalalari bo'yicha Arch Mason kompaniyasiga murojaat qilishinglar mumkin. Biz sizlarga yaqindan yordam beramiz. Aytgancha, shunaqa eksklyuziv videolarni o'tkazib yubormaslik uchun Arch Mason profiliga obuna bo'lishni unutmanglar.